kamida 5 dollardan 10 dollargacha daromad topishingiz mumkin, ya'ni bir soatda. Salohida kursga bor o'qishingiz yoki dizayner mahorati shart emas. Va siz yangi biznes boshladingiz, bunda sizda grafik dizayner uchun alohida mablag' sarflash uchun sharoitingiz mavjud emas. Assalomu alaykum aziz do'stlar, navbatdagi videomizda ko'rishib turganimizdan juda ham xursandman. Hozirgi kunda grafik dizaynerlarning o'rni juda ham beqiyos va biznes sohasi bo'ladimi, marketing yoki ijtimoiy tarmoqlar uchun postlar, logotiplar yasash kerakmi, shapkalar yasash kerakmi, barchasini hozirgi kunda grafik dizaynerlar bajarishmoqda. Va siz yangi biznes boshladingiz, bunda sizda grafik dizayner uchun alohida mablag' sarflash uchun sharoitingiz mavjud emas. Va bunda siz o'zingiz bemalol boshlanishida professional emas albatta, boshlanishida shunchaki o'zingiz kerak bo'ladigan postlarni yoki logotiplarni yoki shapkalarni yasab olishingiz mumkin. Bu hech qanday muammo tug'dirmaydi. Siz alohida kursga borib o'qishingiz yoki dizayner mahorati shart emas, shunchaki birozgina o'zingiz harakat qilib, barchasini o'zingiz yasab olishingiz mumkin bo'ladi. Va undan tashqari siz bu platformani, ya'ni ma'lumot degan platformani o'rganganingizdan so'ng bemalol freelance birjalarda ham ishlashingiz mumkin. To'g'ri keltiradigan bo'lsak, fiverr.com hamda upwork.com'larda. Upwork'da asosan soatiga to'lanadi va Upwork'da misol keltiradigan bo'lsak, kamida 5 dollardan 10 dollargacha daromad topishingiz mumkin, ya'ni bir soatda. Misol uchun haftasiga 40 soat ishlaydigan bo'lsangiz, tasavvur qilib ko'ring. Ana shunday gaplar. Bu platforma Canva deb nomlanadi va siz bu platformada tayyor shablonlardan foydalangan holatda o'zingiz ijtimoiy tarmoqlaringizga logotiplar, istoriyalar, lentalar uchun postlar, umuman YouTube shapkalar, barcha narsalarni tayyorlab olishingiz mumkin, hattoki hujjatlargacha tayyorlab olishingiz mumkin. PDF fayl bo'ladimi yoki qanaqadir video, GIF shaklda bo'ladimi, barchasini o'zingiz tayyorlab olishingiz mumkin bo'ladi. Buning uchun juda ham professional darajada dizaynerlik mahorati shart emas. Sizga tayyor shablonlar taqdim etiladi. Demak, ko'p gapirib o'tirmaymiz, darsimizni o'rgangani ketdik. Birinchi bo'lib brauzerimizga kirib olamiz va Canva deb yozamiz va qidiramiz. Mana logotiplari ham chiqib turibdi va bu yerda bespravodniy onlayn platforma для дизайн Canva deb yozuv bor. Buning ustiga bitta bosib kiramiz. Kirganimizdan so'ng mana shunaqa bizga Canva sayti ochiladi va bu yerda ko'rib turganingizdek bizga elektron pochtadan ro'yxatdan o'tishimizni so'rayapti. Demak, o'zi taklif qilyapti. Demak, pastdagi yozuv ustiga bosadigan bo'lsak, avtomatik tarzda bizga elektron pochtamiz ro'yxatdan o'tib kiradi va bemalol biz keyinchalik ham foydalanishimiz mumkin. Elektron pochtadan ro'yxatdan o'tish sababi biz qilgan proyektlarimiz shu yerda yig'ilib turadi. Ya'ni biz chiqib ketganimizda ham biz xohlagan vaqtimiz elektron pochta orqali Canva'ga kiradigan bo'lsak, proyektlarimizni ko'rishimiz mumkin va uni hattoki telefonimiz orqali ham yuklab olishimiz va foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bu asosiy oyna hisoblanadi va bu yerda home bo'limi, ya'ni asosiysi va yondagilar bular o'sha uzun shablonlarni ko'rsatib turadi. Yondagilar ham xuddi shunaqa. Bu yerda esa search, ya'ni qidiruv bo'limi, bu yerga o'zingiz kerak bo'lgan narsalarni topishingiz mumkin. Bu yerda sozlamalar bu yerda esa o'sha dizaynlarni ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda ham o'zi avtomatik tarzda shablonlarni formatini chiqarib beradi. Bu yerda accountingiz, bu yerda esa accountingizni yana ko'rsatib turadi va bu yerda qilgan ishlaringizni ko'rsatib turadi. Xuddi shu joyda sizni qilgan ishlaringiz ko'rinib turish kerak. Hozir bizda hech qanday ish yo'q. Shuning uchun bu yer hozir bo'm-bo'sh turibdi. Kerak emas, sizga o'zim qilgan ishlarimni ko'rsataman. Shuning uchun ma'lumda hozir men Canva'dan juda ham ko'p foydalanaman. Asosiy ishimni Canva'da qilaman desa ham bo'ladi. Hozir bu yerda men Canva'da qilingan ishlarimni ko'rishingiz mumkin. Men o'zim qilgan ishlarga o'tish uchun bu yerga bosaman. Bu yerga bosganimdan so'ng mana men qilgan ishlarimni avtomatik tarzda ko'rsatib chiqarib turadi. Va bu yerdan meni yana xohlagan vaqtim yuklab olib, yana foydalanishim mumkin yoki o'zgartirish kiritish ham mumkin. Bu endi mani hozir qilgan proyektlarim, ya'ni qilayotgan proyektlarim yoki umumiy dizaynlar. Keling, o'zimiz hozir yangi ochganimizga o'tamiz. Bularni sizlarga o'rgatish uchun yangi akkaunt ochib, sizlarga ko'rsatib beraman. Va umumiy home bo'limiga o'tamiz va bu bo'limlar bilan hozir tanishib o'tamiz. Mana ko'k oynadagi bo'limlar, bular o'sha o'zini asosiy shablonlari turlarini shu yerga alohida-alohida qilib qo'yilgan.
Your for you bu siz qilgan dizaynlar va bu yerda eng ko'p foydalanadigan dizaynlarni ko'rsatib turadi, ya'ni asosiylari. Va keyingisiga o'tamiz. Bu yerda ham xuddi shunaqa bannerlarni, shunaqa reklamalarni ko'rishimiz mumkin. Bu yer ham shablonlar. Va social mediaga o'tadigan bo'lsak, biz eng ko'p foydalanadiganlarimiz, ya'ni o'sha ijtimoiy tarmoqlar uchun postlar bo'ladimi, istoriyalar bo'ladimi, bannerlar yoki logotip shu kabi narsalarni bu yerdan yasab olishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda tayyor shablonlarni ko'rsatib turadi. Hattoki mana YouTube channel art, ya'ni shu bannerlar uchun YouTube videolar ustida ko'rinadigan shablonlarni ham shu yerdan tayyorlab olishimiz mumkin. Va video bo'limiga o'tadigan bo'lsak, animatsion, ya'ni After Effects'dan foydalanish uchun biz qandaydir kuchliroq kompyuter yoki bo'lmasam After Effects'ni yaxshi tushunishimiz kerak. Birozgina qiyin bo'lganligi tufayli siz shunchaki Canva orqali ham qilishingiz mumkin. Albatta, professional darajada emas, lekin Canva'da ham yetarlicha o'zining xususiyatlari va osonlik tomonlari bor. Va marketing bo'limiga o'tamiz. Marketingda bu yerda siz turli xil hujjatlar, logotiplar, flyerlar, kartlar, ya'ni biznes kart, blog bannerlar, shablonlar, turli xil bo'lmagan barcha narsalarni topishingiz mumkin. Mana hattoki taklifnomalargacha bu yerda ko'rishingiz mumkin ekan. Va ofisga o'tadigan bo'lsak, bu yerda asosiy hujjatlarni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'zimizga kerakli bo'ladigan hujjatlarni yoki qanaqadir kitob muqovasi uchun bo'ladigan kalendar, umuman barcha narsalarni shu yerdan tayyorlashimiz mumkin. More ga o'tadigan bo'lsak, ya'ni yana degani. Bu yerda ham xuddi shunaqa. Bukletlar, flyerlar va kalendar, kitob muqovalari, turli xil umumanda shunaqa asosiy ofis uchun ishlatiladigan narsalarni tayyorlab olishimiz mumkin ekan. Keling endi shunchaki social mediaga o'tamiz va asosiy foydalanadiganlarimizni bir-bir tanishib o'tamiz. Demak, hozir sizlarga ko'rsatadigan narsam Instagram posti ko'rsatmoqchiman. Ya'ni Instagram post bu Facebookka ham, LinkedIn'ga ham umumanda barcha ijtimoiy tarmoqlar uchun to'g'ri keladi, chunki atrofi 1080 ga 1080 formatda bo'ladi. Mana o'zi ham yozib qo'yilgan. Buni ustiga bitta bosib kiramiz. Va kirganimizdan so'ng bizga shunaqa oq oyna ochiladi va bu tarafda tayyor shablonlarni ko'rsatib turadi. Bu yerdagi shablonlarni xohlaganimiz tanlab ustiga bosadigan bo'lsak, bu yerga chiqib qoladi. Hozir keling bitta o'zimizga mos keladigan shablonni tayyorlab shu yerga chiqaramiz va uni o'zgartirishga harakat qilib ko'ramiz. Misol keltiradigan bo'lsak, qanaqadir masalan nimani narsa qilsak bo'lar ekan, hozir ko'ramiz. Mana, ha aytgandek, bir narsani eslatib o'taman. Bu yerda korona, ya'ni Todji rasmi turgani bu pro versiyasi, ya'ni pulli versiya hisoblanadi. Shularni ham esdan chiqarmang. Bular qanaqadir oylik to'lovlari bor. Oylik to'lovlarni xarid qilganingizdan so'ng bular avtomatik tarzda ochiladi va bu shablonlardan ham siz foydalanishingiz mumkin. Lekin bizga bepulni ham o'zi hozir yetib ortadi, sizga ko'rsatib beradigan narsalarim. Men bo'lmaganda bepul versiyadan foydalanaman. Agarda sizga ham agar shu yoqib qoladigan bo'lsa, pulli versiyalardagi shablonlar juda ham qiziq, zo'r shablonlar ham bor. Bu shablonlar sizga to'g'ri keladigan bo'lsa, bemalol ularni xarid qilishingiz mumkin. Keling, mana buni shunchaki biz qo'yamiz, kiyim-kechakka moslab turib o'zgartirishimiz mumkin. Mana ustiga bosdim va bu yoqqa chiqib qoldi. Endi buni biz o'zgimiz o'zgartirishimiz mumkin, ya'ni shablonni o'zgartirib, yozuvlarni o'zgartirishimiz mumkin va rasmni ham o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. Keling, buni bir chekkadan ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib sizlarga mana hozir bu yerga shablonni bittasini tanlab olishni ko'rsatdim. Mumkin bu yerda turli xil shablonlar bor, xohlaganingizni tanlab olasiz. Va bu yerdagi shablonlarni mana hozir chiqarib oldik. Endi bu yerga e'tibor beradigan bo'lsak, ya'ni chap tarafdagi bir elements bo'limiga o'tadigan bo'lsak, bu yerda elementlar bor. Hozir bular bilan ham bir-bir tanishamiz. Birinchi bo'lib, keling bir chekkadan shuni o'zgartirishga harakat qilamiz. Buni ustiga bosamiz va bu yerdagi tekstni biz o'zbekchaga o'giramiz, ya'ni o'zbekcha yozuv qo'yamiz. Buni hammasini belgilab turib yoki bir chekkadan o'chirib chiqishimiz ham mumkin. Bu yerga o'zimizning brendimizni yozib qo'yishimiz mumkin. Misol uchun nimadir deb yozib qo'yasiz, o'zingizga mos keladigan brendlarni nomini yozib qo'yishingiz mumkin. Mana hozir yozuvni o'zgartirdik va buni kolorini, ya'ni umuman shriftini o'zgartirmoqchi bo'ladigan bo'lsak, buni ustiga bitta bosamiz, shunaqa ramka ochiladi va bu yerdagi yozuv ustiga bosib turib, bu yerdan xohlagan o'zingizga yoqadigan shrift tanlab olishingiz mumkin. Juda ham oson bu. Bu yerda ham e'tibor bersangiz, toji borlari pulli hisoblanadi. Umuman bu yerda son mingta shunaqa shablonlar, umuman nima deydi, shriftlari bor. O'zingizga yoqqanini tanlab shunchaki qo'yib qo'ysangiz bo'ldi. Birozgina harakatlantirsak, buni ustiga bosib turib suriladi. Buni aylantirmoqchi bo'lsak, mana shunday tarzda aylantirish ham mumkin.
Endi mana keling birozgina yuqoriroqqa surib, buni biroz kichraytirib, teparoqqa qo'yib qo'yamiz. Mana. Xuddi shu tartibda qo'yib qo'yishingiz mumkin. Va endi buni orqasidagi backgrounddagi mana bu ramkani rangini o'zgartirmoqchimiz. Buni ham surish mumkin. Shunchaki ustiga bosib turib, bu yuqoriroqqa olib kelsangiz, mana suriladi. Bu ham juda ham oson. Lekin buni biz hozir rangini o'zgartiramiz. Rangini o'zgartirish uchun ustiga bitta bosamiz. Manaqa ko'k ramka bo'lgandan so'ng bu yerda color bor, ya'ni rang. Shu rang ustiga bitta bosadigan bo'lsak, mana ranglari ochiladi. Faqatgina shu uchun rang amal qiladi hozir. Biz buni rangini xohlasak, misol uchun qora qilib qo'yishimiz mumkin mana yoki qiziqish, mana qizil ham qilib qo'yishimiz mumkin, sariq ham qilib qo'yishimiz mumkin, xohlagan rangingizni qilib qo'yishingiz mumkin. Bu düş tartibda o'zingizga moslab turib, o'zgartirish va kiritishingiz mumkin. Menga mana bu rang salgina ma'qul va men rangni tanlab olganimizdan so'ng buni salgina kichraytirishimiz kerak, chunki bu yerda bo'sh joy turibdi. Buning uchun sichqonchani chap tarafini bu yerga olib kelib bosib turib, tepaga ko'taradigan bo'lsak, mana kichraydi. Bu juda ham oson. Menimcha sizlarga ham qulay bo'ladigan bitta. Va bu yerdagi yozuvlarni ham qanaqadir o'zgartirmoqchimiz. Buni ham hammasini belgilab, o'chirib misol uchun yozib qo'yishimiz mumkin. O'zbek brendi deb yozib qo'yishimiz mumkin yoki qanaqadir umumolganda shunga o'xshash narsalar yozib qo'yishimiz mumkin yoki skitkalar qilib qo'yishimiz mumkin bu yerga. Va bu yerdagi orqasidagi fondan ham rangini o'zgartirmoqchimiz va e'tibor bergan bo'lsangiz buni bosganimda bu yerda 3 ta ranglar chiqdi, ya'ni buni atrofida ham ranglari bor, shuni ham o'zgartirishimiz mumkin ekan. Biz o'rtadagi rangini shunchaki o'zgartirmoqchimiz. Bunaqa qilmoqchimiz. Yo'q, bu o'rtadagisi emas ekan, bunisini o'zgartirib ko'ramiz. Adashmasam bu ham emas va 3-chisi. Ha, mana. 3-chisi ekan, demak, atrofida e'tibor bergan bo'lsangiz, kichikroq shunaqa narsa bo'lsa, sizlarga ko'rsatish uchun pastdagina mana strelka bor, 33% turibdi. Buni birozgina sursam kattalashadi, mana. Mana endi ko'rsak, atrofida shunaqa alohida ramkachasi ham bor ekan. Demak, buni yana o'z holiga qaytaramiz. Xuddi shunaqa qilib turib ham siz o'zgartirish kiritishingiz mumkin. Bu yana ham aniqlikka va shu chiziqlarni aniq joylashtirib olishingizga, predmetlarni joylashtirishga qulay bo'ladi. Va pastdagi yozuvlarni o'zgartirmoqchimiz, misol uchun narxi, narxi shunaqa so'm yoki dollar deb qo'yadigan bo'lsak, mana keling o'zbek so'miga aylantirib qo'yamiz shuni. Misol uchun 240 so'm. Qanchalik to'g'ri bo'ldi endi? Hozirmiz. Keling shuni 240 mingni mana yozib qo'yamizda. Va bu yerdagini birozgina surib, buni qisqartirib, mana bo'sh joy baribir bo'sh joyda, kerak emas bizga. Mana orqasiga e'tibor bergan bo'lsangiz, manaqa chiziqchasi turganda, buni shunchaki bu yoqqa olib tashlaymiz, bu yoqqa olib kelib, bu yoqqa qo'yib, mana bu yerga narx qo'yadigan bo'lsak, mana. Birozgina pastroq bo'lib qoldi, biroz ko'taramiz. Ana shunday. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, narxini ham qo'yib oldik. Endi bu yerdagi yozuvni ham o'zgartirib qo'yishimiz mumkin. Misol keltiradigan bo'lsak, bu yerga kuzgi hudilar deb qo'yamiz. Yoki qanaqadir sportivkalar deb yozib qo'yishimiz mumkin. Va orqasiga misol uchun shu hudini o'zini rangini qo'yib qo'yishimiz mumkin. Hammasiga qo'yib chiqamiz. Mana. Hudidan shunaqa bo'lgani uchun shunaqa qo'ydik. Endi buni misol uchun kolorni shriftini o'zgartirmoqchimiz. Shriftni o'zgartirish uchun bu yerni bosib turib, bu yerdan mana shriftni xohlaganimizni tanlab turib qo'yib qo'yishimiz mumkin. Bundan ham tashqari rangini ham o'zgartirishimiz mumkin. Bu shrift rangini o'zgartirish uchun bu yerda text color degani bor, ya'ni A belgisi. Buni ustiga bitta bosadigan bo'lsak, mana ranglarga olib kiradi. Ranglarni, ya'ni siz bu yerdan plus belgisini bosib turib xohlagan rangingizni tanlab qo'yishingiz ham mumkin yoki bo'lmasa pastda pastda turli xil ranglari bor. O'shalardan bittasini tanlab turib ham qo'yib olishingiz mumkin. Bu yerda tayyor qo'yib qo'yilgan o'zi. Misol uchun sariq qo'yishingiz mumkin yoki qora qo'yishingiz mumkin. Mana bo'lganda sariq bo'lsa, sal kulga yaqinroq bo'lardi menimcha, mana.
Ajoyib, to'g'rimi? Agarda siz rasmni surmoqchi bo'lsangiz, buni ustiga bosib turib, sichqoncha chap tarafini mana xohlagan tarafingizga surib, qo'yib qo'yishingiz mumkin. Bizga o'z qo'li kerak edi. Yana bir narsani o'rgatmoqchiman. Life hack. Shunchaki Ctrl Z ni bosadigan bo'lsangiz, biz o'z holatiga qaytarishimiz mumkin. Xuddi Photoshoplar kabi yoki After Effectslar kabi o'z holiga qaytarish mumkin onlayn bo'lganda ham. Bu juda ham ajoyib holat. Va yana buni orqaga qaytarganimizdan so'ng oldinga ham qaytarishimiz mumkin. Ctrl Shift Z ni bosadigan bo'lsak, mana oldinga joyiga qaytdi. Bizga oldingi holat yaxshi edi, biz standart o'zining holatda qoldiramiz. Mana xuddi shuna qilib turib, siz o'zingizning Instagram sahifangizga shunaqa postlar yasab olishingiz mumkin. Endi buni yuklab olish uchun bu yerdagi download tugmachasini bosib turib yuklab olishingiz mumkin. Keling, downloadni bosamiz va bu yerda turli xil formatlar beriladi. Buni ustiga bosadigan bo'lsak, PNG format, JPG, PDF format, PDF print formatlar, umuman video shaklida, GIF shaklida ham yuklab olishimiz mumkin. Bizga shunchaki JPG format yetadi. JPG format bostirib, pastdagi download tugmachasini bosamiz va bir necha soniyalar ichida bizga ushbu surat yuklanadi va mana buni ustiga bosib turib ko'rishimiz mumkin. Mana juda ham ajoyib ko'rinishda va biz hozir tayyorlagan postimiz xuddi shu tartibda ko'rinib turibdi. Buni endi xohlagan joyingizga, xohlagan vaqtingiz, o'sha o'zingiz brendingiz uchun bo'ladimi? Umuman sekin-astalik bilan biznesingizni shunaqa postlar bilan to'ldirib borishingiz mumkin bo'ladi. Va albatta keyingi darsimizda sizlar bilan logotiplar va elementlar bilan tanishib o'tamiz. Umuman logotip yasashni ko'rib o'tamiz. Keyingi darsda ko'rishguncha. Video yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin.